Assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim. G'ashlik haqida ko'p eshitgansiz. Shu masjidimda bir narsa bor, g'ash bo'lib ketyapti. Hech narsa ko'nimga sig'mayapti. Bir taniga g'ashlik kelib, kayfiyatim bo'lmasdan nimagadir ichimdan bir narsa qo'zg'alib ketyapti. G'ashlikdan o'zimni qo'ygan joy topolmayman. Bezovtaman, bezovtaman, g'ashman. Degan gaplarni ko'p eshitganmiz. G'ashlikni ham darajasi, bezovtalikni ham darajasi bor. Ammo yengil darajalarda g'ashlik qayerdan keladi degan savolga bugun javob beramiz. Aytaylik, mana sizsiz. Mana sizsiz. Siz bilan birga hayotingizdagi og'ir kunlaringiz soyadek birga yuradi. Mana siz bilan birga bitta og'ir kuningiz. Siz bilan birga yana bitta og'ir kuningiz. Siz bilan birga yana bitta og'ir kuningiz soyadek ergashib, oralashib yuraveradi. Va bular ana shu og'ir kun damlarini eslatib, "Esingdami og'ir kun? O'shanday bo'lib qolmasin-a? O'zingni asragina, esingdami o'sha og'ir kun? Ana shunday bo'lib qolmasang-a, o'shanaqa bo'lib qolmagina, o'shanaqa bo'lib qolmagina" deb sizga umumiy hissiyotni beradi. Buni ota g'ashlik deyiladi. Mana bu holat esa psixolog olim Jung tarafidan yoritib berilgan bo'lib, bu Jung soyalari deb ataymiz. Ya'ni inson bilan uning og'ir kunlari hayotida bo'lib o'tgan azobli kunlari soyadek ergashib yurar ekan. Ana shu og'ir kunlaringizni eslang. G'ashlikdan qutulish uchun bir sizga mashq bermoqchiman. Shu og'ir kunlaringizni eslang. Bu ko'zingizga yosh olib keldi. Otani yo'qotgan, onani yo'qotgan, pulsiz qolgan, azobli mushtlar yegan holatingiz bo'lishi mumkin. Ana shu holatlarda tushgan paytingizdagi kayfiyat yo'qligi, vaziyatingizda og'irligi yana yopirilib keladi. Va endi siz kutasiz, shunaqa og'ir kun yana bo'lib qolsa-chi, bo'lib qolsa-chi deb. Endi mana shu kunlaringizni eslang. O'sha kuningiz sizning irodangiz edi. O'sha kuningiz sizning vijdoningiz edi. O'sha kun siz adolat so'ragan, adolatli bo'lishni talab qilgan kuningiz edi. O'sha kuningiz sizning jur'atingiz edi. O'sha kuningiz sizning qat'iyatingiz edi. Ya'ni bu azobli kunlarga boshqa nom bering. Qat'iyat, adolat, vijdon va jur'at deb belgilang. Endi o'sha kunlarni eslasangiz, o'sha azobli kunlaringiz iroda ekanligini, o'sha azobli kunlaringiz sizning xarakteringiz shakllangan jur'atingiz ekanligini, o'sha azob bergan sizni shunday eslagansiz yig'lab yuboradigan kunlaringiz sizning vijdoningiz va qat'iyatingiz ekanligini his qiling. Ichingizdagi g'amni, g'ashlikni bir taniga chiqib ketganligini, uning o'rniga sizga qat'iyat, g'ayrat, iroda, vijdon va o'sha kunlaringiz har bitta og'ir kunda yaratgan egamni eslash kuni ibodat ekanligini his qiling. Demak, siz ibodatli, irodali, jur'atli, qat'iyatli inson ekansiz. Bu azoblar esa orqada qoldi. Sizning hozir ichingizdagi g'ashlikning o'rniga yorug'lik, eng chiroyli gullarni hidi, eng yoqimli orzularingiz kirib kelganini his qiling. G'ashlik hayotingizni, og'ir kunini his qilib yashashdir. Yopilmagan, xulosa qilinmagan bedor fikrlardir. Va g'ashlik endi uyqusizlikka olib keladi, kayfiyatsizlikka olib keladi. Unutilmagan, xulosa qilinmagan azobini hozirgacha har eslaganingizda yig'lab kutib oladigan xotiralar g'ashlikka, uyqusizlikka olib keladi. Jahlga, asabiylikka ham olib keladi. Siz ularni orqada qoldirishingiz esa tanangizga huzur, qalbingizga huzur, halovat olib keladi. Bizga murojaat qiling. G'ashlik ham psixologik ruhiy simptom, ya'ni holatdir.
qaysi kasallikda bo'lishdan qat'i nazar sizga huzur halovat paydo qilish uchun birga ishlaymiz. Psixomet klinikasi rahbari, psixiatr, psixoterapevt Devin Sohmedovaman. 90-lik 3922-89, 90-lik 944-46-12 raqamiga murojaat qiling. Biz sizning hayotingizda nurli, shifoli kunlar kelishiga sababchimiz.